Assalomu alaykum. Bugun mana sizlar bilan aromatik uglevodorodlar mavzusiga yetib keldik. Bilamizki, aromatik uglevodorodlar aynan uglevodorodlar bo'limini to'yinmagan uglevodorodlar tipi vakili hisoblanadi va aynan uglevodorodlar bo'limini eng oxirgi sinfi, ya'ni bu aromatik uglevodorodlar hisoblanadi. Aynen şular uglevodorodlarning eng oxirgi sinfi hisoblanar ekan. Xo'p, biz aromatik uglevodorodlar deganda qanday moddalarni tushunishimiz kerak? Ko'zimiz oldiga qanday moddalar kelishligi kerak bo'ladi? Demak, bilamizki, aynan uglevodorodlarni umumiy formulasi, misol uchun alkanlarda ko'radigan bo'lsak, CN H 2N plus 2 formulasiga ega edi. Demak, mana shu bir alkanni umumiy formulasi. Va biz shu joygacha o'tgan mavzularimizda bizga ma'lum bo'ldiki, agar to'yingan holatda sikl hosil bo'lish jarayonida, demak, vodorodlarni sonini ikkitaga kamayish holatini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Oddiy masalan, siklopropan bilan propanni solishtiradigan bo'lsangiz, ularni o'rtasida, demak, ikki donagina vodorodga kamayish holatini ko'rishingiz mumkin. Ana endi, agar pi bog' hosil bo'ladigan bo'lsa, pi bog' hisobiga esa yana ikki dona vodorod kamayayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ana endi, biz aromatik uglevodorodlarning eng dastlabki vakili benzol deb ataladi. Mana shu benzol misolini ko'radigan bo'lsak, bular uchun umumiy formula ham keltirib chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Demak, mana bunday ko'rinishda formula shakllanadi. E'tibor qarating, har bir mana bu nuqtada uglevodorodlarimiz joylashgan. Ana endi uglevodorodlarni sonini ko'radigan bo'lsak, bu yerda 6 ta turganligini ko'rishimiz mumkin. I qarab turing. Bu yerda agar aromatik uglevodorod uchun umumiy formula keltirib chiqaradigan bo'lsak, uglevodorodlar sonini n ta deyishimiz mumkin va bu yerda to'yinmagan vakil ekanligi uchun 3 ta pi bog', har bitta pi bog' hosil bo'layotgan vaqtda, demak, vodorodlar soni 2 donadan kamayib boradi. E'tibor qarating. 3 ta pi bog' borligi uchun har bitta pi bog'da 2 tadan vodorod kamaygan. Shuni hisobiga jami bo'lib 6 ta vodorodni kamaytiramiz. Aynan mana bu alkanimizni formulasidan. Xo'p, yana halqa bo'layotganligi uchun sikl hosil bo'layotganligini hisobiga ham 2 dona vodorod kamayadi. Umumiy kamayishlar sonini ko'radigan bo'lsak, bizda unda yangi formula kelib chiqadi. Demak, uglerodlar soni n ta, vodorodlar soni esa mana bundan 6 ni ayirib yana 2 ni ayiradigan bo'lsak, 2n minus 6 kelib chiqadi. Mana bu yerda aynan bu qism bilan bu qismni qisqartiradigan bo'lsak ham minus 6 formulasi qolar ekan. Demak, mana bu formula aromatik uglevodorodlar uchun umumiy formula hisoblanadi. Aynan mana bu vakil benzoldir. Tushunarlimi? Agar aromatik uglevodorodlarda dastlabki vakilni biz benzol deymiz, benzolni tarkibida ko'rib turibsizki, eng kamida, demak, 6 ta uglerod mavjud bo'ladi. Endi aromatik uglevodorodlar tarkibida. Aynan benzolda o'zi 6 ta turibdi. Shuning uchun biz umumiy formula berayotgan vaqtimizda, demak, ularni tarkibidagi uglerodlar soni 6 ga teng bo'ladi yoki 6 dan ko'p qiymatga ega bo'ladi degan mana bu tenglikni joylashtiramiz. Demak, ularning gomologik qatorida uglerodlar soni bo'lishi mumkin. Misol 6 talik vakilini nomini benzol deb yozayotgan bo'lsak, mana bu ko'rinishda. Ana endi n soni 7 ga teng bo'lishi mumkin, 8 ga teng bo'lishi mumkin n va hokazo. Demak, bunda haqida endi bizda tushuncha bor. Uglerodlar soni shu tartibda ortib, gomologik qator shakllanib boraveradi. Masalan, 7 taligini ko'radigan bo'lsak, endi qolgan uglevodorodlardan farqli tomoni shunaqangiki, misol uchun 7 ta
qo'shimchasini qo'yish uchun siz gepta so'zini qo'shar edingiz. Agar alkan bo'lsa gepdan, alkem bo'lsa gepten, alkim bo'lsa gepdin, gepta diyen. Mana shunaqa qilib qo'shishni o'rganagansiz. Lekin aromatik uglevodorodlarda nima benzolni hosilalari deb qaralib, aynan gepta so'zi qo'yilib aytilmaydi ular uchun. Shuning uchun biz mana aynan 7 uglerodli vakilini yozayotgan vaqtimizda nima uni strukturasini yozyapmiz mana benzolni va endi unga mana bu yerga metil qo'shib qo'yamiz mana. O'zi halqa hisobiga 6 dona uglerod bo'lyapti. Ana endi tashqaridagi radikal hisobida turgan metil hisobiga esa demak uglerodlar soni 7 taga teng bo'ldi. Umumiy formulasi bo'yicha demak vodorodlar sonini hisoblaydigan bo'lsak C7 ni yozyapmiz. Vodorodlar soni esa mana bu formula bo'yicha 2 ga ko'paytirsak 14, 14 dan 6 ni ayirsak demak 8 qiymati kelib chiqadi. Xo'p, 8 talik vakili bo'ladigan bo'lsa, 8 talik vakilini ham mana bunday ko'rinishda yozishimiz mumkin. Unda ham albatta benzol halqasi mavjud. Benzol halqasi mana. Xo'p, ana endi biz uglerodlar soni shu 6 ta va endi undan tashqari yana 2 tagina bo'lishi mumkin. Bu yerga biz joylashtirishimiz mumkin bo'lar ekan demak. Etil ko'rinishida joylashtirishimiz mumkin. Misol bitta sizga. Demak, etil benzol. Ko'rasizlar, mana bu yerda esa metil benzol. Empirik formulasi bo'yicha yozadigan bo'lsangiz, C8 vodorodlar soni esa 10 ekanligini keltirib chiqaramiz. Sababi mana qarang, 8 ta bo'ladigan bo'lsa, 8 ni 2 ga ko'paytirsak 16, 16 dan 6 ni olib tashlaydigan bo'lsak, demak 10 ta qoladi. Demak, bu ikkinchi gomologik qator bo'yicha vakil deb aytayapmiz. Xo'p, ana endi demak xulosa qilib aytadigan bo'lsak, aromatik uglevodorodlar deganda benzol va uni hosil qilgan benzoldan hosil bo'lgan hosilalarni biz aromatik uglevodorodlar deb nomlaymiz. Benzol tuzilishini aynan biz hozir foydalanadigan mana bu ko'rinishga kelgungacha anchagina demak bir necha xil benzol formulalari taklif qilingan va oxirida qarorlar bo'yicha demak mana bu yerga to'xtalgan. Mana bu formula bo'yicha ifodalanishligi kelishib olingan. Demak, aromatik uglevodorodlarning demak eng kichik vakili benzoldan boshlanadigan bo'lsa, benzolni Kekule takliflari bo'yicha mana bunday formulalar mavjud. Demak, biz mana buni yozsak ham benzol to'g'ri bo'ladi. Rostdan ham uning formulasi mana shu ko'rinishda deb olinadi. Yoki biz mana bu pi bog'lar molekulani ichki nimasida butun benzol halqasini egallab olganligi tufayli biz mana bunday ko'rinishda ifodalasak ham to'g'ri bo'laveradi. Ana endi uglerodlar sonini aynan ko'rsatib turib yozish ham mumkin. U ham xato bo'lmaydi. Demak, mana bunday. Hop, mana bu ko'rinishda ham benzol formulasini ifodalashimiz mumkin. Mana bu vodorodlarni o'rniga demak radikallar bilan almashinish jarayoni kuzatilishi mumkin bo'ladi. Ya'ni mana shu yerda o'rin olib radikal vodorodni o'rnini olib yangi gomologik qator vakillari shakllanishligi mumkin bo'ladi. Benzolning tuzilishi bo'yicha yana ham bilishingiz kerak bo'lgan muhim ma'lumotlardan biri mana bu demak hozir tasvirini chizib ko'rsatdik. Mana shu yerlarda guvohi bo'lyapsizki, shu qismlarda pi bog'lari joylashgan. To'g'rimi? Ana endi mana shu pi bog'larni 3 ta pi bog'ini ko'ryapsiz. Pi bog'larni bilamizki, masalan uglerod bilan uglerod o'rtasiga pi bog'ni joylashtirayotgan bo'lsak, mana shu qismda 2 ta uglerod atomlarini yadrolaridan o'tgan
ya'ni to'g'ri chiziq tekislikka nisbatan perpendikulyar holatda joylashishini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerga qarang. Mana bu uglerod va mana bu uglerod bo'ladigan bo'lsa, shu uglerodlarni o'rtasidan o'tgan o'qga nisbatan mana bu holat perpendikulyar holat deb ataladi, ya'ni 90 gradus burchak hosil qilib joylashish. Endi mana shu yerda aynan mana bu pi bog' bilan buni pi orbital bilan mana bu pi orbitallar bir-birini qoplanishligi hisobiga o'rtada pi bog' hosil bo'lgan. Va shu yerda pi bog' hosil bo'layotgan vaqtda molekulada mana bunday ko'rinish yuzaga keladi. Ya'ni buni yana ham boshqacha qilib mana bu formada ko'rsatish mumkin. Ya'ni pi bog'lar har biri mana bir-birini shu tarzda qoplashi natijasida molekula bir tekislikda yotadi. Ya'ni bir tekislikda joylashadi. Shu tufayli benzol molekulasini strukturasi yassi tuzilishga ega bo'ladi. Judayam pi bog'lar bir-birini qoplaganligi tufayli molekula o'tayam inert holatga keladi. Ya'ni benzol molekulasi judayam kuchli mustahkam yadroga ega bo'lib qoladi. Endi biz mana shu yerda kim aytalmaydiki bizga, demak hech kim aytalmaydiki mana bu pi bog'lar bir-birini qoplayotgan bo'lsa balki bular ham bir-birini qoplayotgandir. Mana shunday bo'ladi, mana bunisi ham bir-birini qoplayotgandi, mana buni ham bir-birlarini. Mana shu yerlarda qoplanish aynan qaysi uglerod bilan qaysi uglerod orasida ekanligi aniq bo'lmaganligi tufayli mana bu benzol molekulasi siz qo'sh bog'larni mana shunday joylashtirgan bo'lsangiz, endi biz ularni qo'sh bog'larini mana bu yerdan olib, qo'sh bog'ni mana bu yerga o'tkazishimiz mumkin. Bunisini mana bu yerga o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Bunisini mana bu qismga o'tkazib turib yozsak ham benzol formulasida xatolik yuzaga kelmaydi. Bu ham to'g'ri bo'laveradi. Mana shu Kekule formulasi deb ataladi. Mana shu holatda to'g'ri ifodalanayotgan bo'lar ekan benzol molekulasi. Mana bu benzolni formasiga qaraydigan bo'lsak, mana qarang, uglerodlarda aynan mana bular vodorodlar, demak molekuladan tashqariga chiqyapti, ya'ni yassi tekislikdan pi bog'lar mana hosil bo'lgan. Shuni hisobiga, demak gibridlanishini e'tibor qarating, mana demak gibridlanish sp2 gibridlanish holatini keltirib chiqaryapti. Shuning uchun har bitta uglerod atomi bir xil, ya'ni sp2 gibridlanish holatiga ega 3 ta orbitalni ko'rib tursa, har birida shuni holat kuzatiladi. Demak gibridlanish holati mana shu formada. Sizlar bilan aromatik uglerodlarni nomlanish masalasi bo'yicha to'xtalib o'tamiz. Qarab turing. Agar mana bu benzol bo'ladigan bo'lsa, benzolda aytdikki, albatta vodorodlar joylashgan mana. Ko'rib turibsiz, mana bu qismlarda mana shu vodorodlar o'ziga keyingi o'rinbosarlarni qabul qilayotgan vaqtda o'rinbosarni tabiatiga qarab turib, mana bu joylashish holatlari o'zgarib boradi. Ya'ni mana bu qismni aynan o'rta holat deymiz. Meta holat, para holat. Mana bularda har birini o'zini, demak, nomi mavjud bo'ladi. Demak, aytaylikki, mana bu vodorodimizni o'rniga bir o'rinbosar keldi. Bu zamestitsil deymiz o'rinbosar. Aytaylik, metil radikali keldi. Metil radikali keladigan bo'lsa, aynan shu metil radikaliga nisbatan mana bu holatlar o'rta holat deylar ekan mana bu joy. Meta holat mana bu joy bo'ladi, mana bu joy esa para holat deb ataladi. Va endi biz bularni nomlayotgan vaqtimizda albatta mana shu joylashish holatlariga sinxron ravishda nomlab ketamiz. Masalan, mana bu moddani nomini o'yling. Mana bu qism benzol, mana bu yer esa metil. Xo'p, birinchi holatda nomlashimiz mumkin bo'larkan, demak, metil benzol deyishimiz mumkin. Xo'p, yana qanday nomlar bilan nomlash mumkin bo'ladi? Xo'p, buni yana bir nomi bor, toluol deyiladi. Toluol degan nom beriladi, demak metil benzol yoki toluol. Ikkalasi ham mana shu moddaga tegishli bo'lgan qism hisoblanadi. Mana bu vodorodni chiqib ketib, o'rniga metil radikali kelishidan kelib chiqadi. Xo'p,
Uning keyingi gamalogik qatordagi vakili, masalan, agar mana bu yer qism metil bo'ladigan bo'lsa, xo'p, aytaylik mana bu qismda ham metil bor. A, agar shu holatda bo'lib qoladigan bo'lsa, biz bu moddani nomini qanday nomlaymiz? E'tibor qarating. İstasiz, qanday nomlashingiz mumkin? Raqamlaydigan bo'lsak, mana bu qismlarni mana qarang. 1 2 3 4 mana bu yerda 5, mana bu yerda 6 degan bo'lsak, 1 2 dimetil benzol deyish mumkin. Yoki mana bu qismni toluvol degan ma'noda, ya'ni mana shu qismni toluvol deydigan bo'lsak, unga nisbatan qaysi holat, ya'ni bir mana bu holatimiz o'rta holat deyilyapti. Qarang, shuning uchun nomini nomlayotgan vaqtimizda o'rta, o'rtada qaysi radikal turibdi? Metil. Shuning uchun o'rta metil. A, endi mana bu qism nomi nima edi? Toluvol edi. Shuning uchun o'rta metil toluvol degan nom bilan nomlasak ham bo'ladi. Yoki yana bir boshqacharoq nomi nomlash mumkin, o'rta dimetil benzol ham deyish mumkin. O'rta dimetil benzol. Demak, mana shu nomlarning hammasi bitta moddaga tegishli bo'ladi. Ana endi agar mana bu qismda ikkita bo'lib turib, etil bo'lib qoladigan bo'lsa, etil benzol, propil benzol, izopropil benzol, xolos mana shuni tartibda ketaveradi. Xo'p, endi yana bir nomi borki, agar mana shu benzol molekulasida, benzol molekulasida radikallar agar yonma-yon joylashgan bo'lsa, mana shu holatdagi moddalarni ksilol degan nomi bor. Tushunasizmi? Demak, ikkalasi bir-biriga nisbatan o'rta holatda turganligi uchun o'rta ksilol. Tushunarlimi? O'rta ksilol. Mana shunday holatda nomlaymiz ekan mana. Bu ham bir nomi ksilol desa, demak, o'rta bo'lish mumkin. Mana bu yerga o'tsa, metaksilol, agar mana bu yerda joylashib qoladigan bo'lsa, paraksilol degan nomlar berib boramiz. Tushunarlimi? Agar endi men masalan, mana bu yerda metil turibdi, a mana bu qismda esa etil radikali turib qolsa, qanday nomlanadi endi desa, albatta mana shu holatda nomlayotganingizda tartibni kichik radikaldan boshlab raqamni o'ring. 1 2 3 4 5 qilib soat strelkasi bo'yicha nomlab borasiz. Shundan kelib chiqib, 1 metil 3 etil benzol deyishimiz mumkin ekan. Yoki meta etil toluol deyishimiz mumkin. Ko'ryapsizlarmi? Mana shu ko'rinishlarda, demak, nomlasak bo'lar ekan. Agar sizga nomlanishi bo'yicha barcha narsalar tushunarli bo'lgan bo'lsa, biz davom etamiz, demak, olinishiga o'tamiz. Demak, aromatik uglevodorodlarni olinish masalasida to'xtaladigan bo'lsak, birinchi olinish usuli, demak, bu juda ham universal usul hisoblanadi. Juda ko'p uglevodorodlarni mana shu yo'l bilan sintez qilish imkoniyati mavjud. Demak, uglevod, ya'ni ko'mirni vodorod atmosferasida elektr uchquvlar o'tkazish hisobiga biz uchun kerakli bo'lgan uglevodorodlarning barcha sinflarini hosil qilish mumkin bo'ladi. Demak, mana shu yerda vaziyatga qarab, demak, benzol ham sintez qilish mumkin yoki uning boshqa gomologlari ham sintez qilinishligi mumkin bo'ladi. Demak, shuning uchun umumiy formulasini ham yozib qo'ysak bo'laveradi. Mana shunday ko'rinishda. Demak, ikkinchi olinish usuli, demak, boshqa alkanlarimizdan, sikl alkanlarda mavjud shu holat, ya'ni aynan siklogeksanni ko'radigan bo'lsak,
Mana bu modda bilamiz to'yingan siklik birikma. Sikloheksan. Sikloheksan de gidrogenlanishi natijasida, ya'ni vodorod chiqarib yuborishi natijasida, ya'ni har bittasida 3 ta vodorod chiqarib yuborilishi kerak bo'ladi albatta. Ana shu 3 ta vodorodni chiqarib yuboradigan bo'lsa, biz uchun kerakli bo'lgan aromatik uglevodorodni hosil bo'layotganligini demak ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mana o'sha benzol hosil bo'lyapti. Demak, üçüncü alınış usulü gördük. Üçüncü alınış usulü. Qanday bo'ladi? Demak, alkenler, alkadienlerde bu holat yok, lekin alkinlerde bor. Yani masalan, asetilen molekulası, asetilen, mana bu modda. Asetilende trimerlasak, bunu aynen alkinler mavzusu diyeyim kurganmız. Asetilen trimerlanishidan aynan benzol molekulasini hosil bo'layotganligini ko'rish mumkin. Agar atsetilendan boshqa bo'lgan vakillar, ya'ni masalan aytaylikki, propinnikini ko'rishimiz mumkin. Agar propin trimerlanadigan bo'lsa, mana bu uch bog' qism joylashgan mana bu joylar demak aynan qo'sh bog'larning hisobiga trimerlanishda aromatik halqani hosil qiladi. Demak, aromatik halqa mana hosil bo'ldi. Ana endi mana shu hosil qilingan aromatik halqani, hosil bo'lgan aromatik halqani mana bu u nimalari aynan qanday ko'rinishda bo'ladi? Demak, mana bu yeriga metil mana chiqib qolyapti o'zi. Mana bu bir yere bitti bitmesi. Yine mana bir yerde uglerod joylashadi. Demek e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, rosa simmetrik ko'rinish yuzaga kelyapti har birida. Ko'rasiz, mana ikkita qism mana. Demak, aytaylikki, mana bu ikkala qismdan uch bog'lar ochilib, mana bu yerda qo'sh bog' bo'lib, mana bu uglerodni tashqariga chiqayotgan bo'lsa, keyingilarda mana bu uglerod, mana bu uglerodan keyin mana uchinchi uglerod mana bu yerda turibdi. Bunda bitta, ikkita, mana uchinchisi nimada turibdi. Shuning uchun buni biz aytamizki, simmetrik trimetil benzol hosil bo'lyapti mana. Yoki 1 3 5 trimetil benzol hosil bo'lyapti. Aynan kimdan desa, propindan hosil bo'lyapti. Endi yana qanday holatda savollar qo'yilishi mumkin? Aytish mumkin sizga, shu yerda propinni beradi. Aytaylik mana propin 2 mol propin va 1 mol 2 mol atsetilen kechirasizlar, 1 mol propil. Mana bu holatda mana e'tibor qaratsangiz, 2 ga 1 bo'lib, yana 3 ta qism bo'ladi. 3 ta molekula birlashsa, biz uchun kerakli bo'lgan, demak, yana bir aromatik mahsulot hosil bo'ladi mana bu yerda. Xo'p, bu qarang, mana bu qism va mana buni qismlari 3 ta mana bu qo'sh bog'larni hosil qilib yadroni shakllantirayotgan bo'lsa, mana bu propindagi bitta metil qism demak tashqariga chiqyapti. Demak, mana shu yerda toluol hosil bo'layotganligini ko'rish mumkin. Agar shu holat teskari bo'ladigan bo'lsa, 1 bilan 3 ta metil bo'ladi-da, yana aromatik yadro shakllanaveradi. Agar nisbatda 2 ni bu yoqqa qo'yib, 1 ni bu yoqqa qo'yadigan bo'lsak. Tushunarli bo'lyaptimi sizga? Demak, hammangizga tushunarli bo'layotgan bo'lsa, demak, davom ettiramiz. Xo'p, 4-chi olinish usuli sifatida esa mana bu bir kimlarni ko'rib chiqamiz hozir mana. Demak, benzol yadrosi va shu undan hosil bo'lgan yangi bir hosila, ya'ni mana bu qismga karboksil guruh biriktirishimiz mumkin. Uni misol natriyli tuzi. Demak, natriy benzoat. Mana bu moddaga biz natriy gidroksid qo'shadigan bo'lsak, natriy gidroksid qo'shadigan bo'lsak, bu yerda aynan mana bu qismlar butunlay natriy gidroksid nima bilan chiqib ketadi mana. Mana bu qismgacha bo'lgan qism. Mana. Shuning natijasida hosil bo'ladi bizga natriy karbonat hosil bo'ladi. Natriy karbonat plus mana bu vodorod esa mana bu qismga kelish natijasida bizda benzol molekulasini hosil bo'layotganligini ko'rish mumkin.
Bu ham o'zi aromatik yadroga ega bo'lgan modda aromatik birikma deb ataladi, lekin aynan benzol sintez qilish holatiga mana shuni ham yozsak bo'laveradi. Demak, 4-chi olinish usuli mana shu ko'rinishda bo'ldi. Xo'p. Va endi 5-chi olinish usuliga keladigan bo'lsak, bu bir aromatik birikmadan ikkinchi bir aromatik birikma gomologini sintez qilish bo'ladi. Xo'p. Bundan nima kerak bizga? Hop. Masalan, mana bu benzolga qo'shishimiz mumkin bo'ladi katalizator, ya'ni iliuz kislotalari bor, temir uch xlorid deyiladi, alyuminiy xlorid, temir uch xlorid. Mana shular orqali metil xlorid qo'shishimiz. Bu Friedel-Crafts usuli deb ataladi. Esda qolsin, Friedel-Crafts usuli bo'yicha sintez jarayoni. Xo'p, bu yerda qanday jarayon amalga oshadi? Demak, mana katalizatorlar ishtirokida boradigan bo'lsa, xo'p, mana bu yerga metil guruh keladi. Mana CH3 bo'lib A plus chiqib ketadi. Mana shu yerda joylashgan vodorod mana bu yerdagi xlorni o'zi bilan olib H xlorga aylanadi. Mana shu tarzda bir gomologdan ikkinchisi gomologni, ikkinchisidan uchinchi gomologni mana shu tarzda aromatik uglevodorodlarni qolgan birikmalarini ham sintez qilishligimizni imkoniyati mavjud bo'ladi. Demak, hozircha aromatik uglevodorodlarning olinishi bo'yicha biz o'rganishimiz kerak bo'lgan muhim reaksiyalar mana shular edi. Ana endi biz bularni kimyoviy va fizik xossalari bilan tanishib o'tamiz. Bularni fizik xossalari bo'yicha sizlar bilan suhbatlashadigan bo'lsak, aynan aromatik uglevodorodni birinchi vakili, ya'ni benzolni agregat holati suyuqlik o'ziga xos hidga ega bo'lgan moddalar. O'zi ko'pchilikda xayoliga birinchi o'rinda aromatik birikma deganda hidi, ya'ni aroma, ya'ni shirin hid beradigan yoki ajabtovur bir hidga ega bo'lgan moddalar sifatida qaralgan. Lekin aslida bunday emas. Dastlabki vakillaridagina shunaqa bo'lgan, lekin benzolda aynan hidi o'tkir hidli, badbo'y hid, zaharli bo'ladi hidi. Shuning uchun endi aromatik so'zini o'sha ma'nosida ko'proq o'sha bir o'zgacha bir o'tkir hidli degan ma'noni ham anglatish ma'nosida qo'yilgan bu aromatik. Aynan kimyo tomonidan mana shu tomonga qarab izohlaysiz. Xo'p, ana endi ularni eruvchanligi boshqa masalalarni ko'rgan bo'lsa, suvda yaxshi erimaydi. Aynan benzollar yoki ularning birikmalari suvda yaxshi erimaydi. Lekin ko'p organik moddalarda bular yaxshi eriydi va juda ham ko'plab moddalar uchun erituvchilar hisoblanadi. Aynan benzol hatto biz biladigan osh tuzini, natriy xlorini ham eritish imkoniyatiga ega. Ularni eritib, qanaqadir rastvor hosil qila oladi, eritma hosil qila oladi. Endi ularning ionlarga ajratmagan taqdirda ham lekin bemalol erita oladi. O'zi suvda yaxshi erimaydi va erituvchi funksiyasini bajaryapti. Xo'p, qaynash suyuqlanish temperaturasi. Bularda demak, molekul massa ortgan sari ortib boradi. Yuqoriroq vakillarida endi zichlik masalasiga keladigan bo'lsak, demak, o'zining solishtirma zichligi, demak, guruhdan guruh, ya'ni guruhdan keyingi gomolog qatorlariga o'tadigan bo'lsak, bularda ham demak zichlik ortib borayotganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi kimyoviy xossalar masalasida ular kimlarga qanday ta'sir ko'rsatadi? Xo'p, aromatik uglevodorodlarning kimyoviy xossasini o'rganishdan avval birinchi o'rinda biladigan narsamiz aynan benzol molekulasida. E'tibor qaratingki, 3 pi bog' borligi tufayli molekula yaxlit strukturaga ega bo'ladi-da, bu yadro kuchli mustahkam bog'lanishlar hosil qiladi. Molekula mustahkamligi tufayli biz bu moddaga turli xil tashqi ta'sirlar ko'rsatganimizda aynan yadroni buzish imkoniyati qiyinlashadi. Shuning uchun biz
ta'sir etadigan oksidlovchilar ta'siriga nihoyatda chidamli bo'ladi benzol yadrosi. Shuning uchun bular odatda aynan benzolni masalasini ko'radigan bo'lsak, ko'proq o'rin olish reaksiyalarini beradi. Yadro mustahkamligi tufayli ko'proq o'rin olish reaksiyalarini beradi. Buni qachon halqasini to'yingan holga keltirish mumkin? Odatda ayrim galogenlar va vodorod hisobiga to'yintirib gidrogenlar buni halqasini to'yingan holatga aylantirish mumkin yoki bog'ni, o'sha halqani mustahkamligini shu tariqa buzish mumkin, lekin boshqa ta'sirlar orqali bu amaliyotni amalga oshirib bo'lmaydi. Xo'p, ana endi mana shu molekulaga biz agar kimyo xossalari bo'yicha qanaqa reaksiyalarni beradi deydigan bo'lsak, birinchi o'rinda nima ko'rib chiqamiz? O'rin olish reaksiyalarini, demak, o'rin olish. Xo'p, endi ikkinchisi, yana qanday reaksiyalarni berish mumkin? Oksidlanish albatta. Xo'p, demak, o'rin olish, oksidlanish reaksiyalari va endi bo'ldi. Mana shu reaksiyalar bo'yicha o'zi ko'rib chiqsak ham, demak, ketdi. Birinchi o'rin olish reaksiyalari bo'yicha tanishib chiqamiz. Qanday bo'ladi o'rin olish reaksiyalari? Xo'p, mana biz hozir bitta mana benzolni olyapmiz. Benzolga birinchi o'rinda bunga nitroksida qo'shaylik. Nitrolanish reaksiyalari ham juda muhim ahamiyatga ega bo'lgan reaksiyalar qatoriga kiradi. Endi odatda nitrolanayotgan vaqtda ikkita jarayon parallel amalga oshadi. Sababi, chunki nitrat kislotani biz sulfat kislota bilan birga aralashma ko'rinishida yuboramiz. O'zini mustaqil yuborilmaydi. Aynan endi sulfoksida ishtirokida nitrolanadigan bo'lsa, nitrolanish turli xil darajada amalga oshadi. Ya'ni mononitrobenzol hosil bo'lishi mumkin. Agar ko'proq miqdorda qo'shadigan bo'lsak, dinitro trinitrobenzolgacha hosil bo'lishligi mumkin bo'ladi va bu aynan benzol nitrolanishini ko'ryapmiz hozir. Aslida uning narigi keyingi vakillar, ya'ni gamolay qator bo'yicha toluol, oksilollarni boshqacha bir xillari, bularning barchasi o'zini xossalarga binoan nitrolanish reaksiyalariga kirishadi. Demak, mana biz hozir bitta o'sha vakilini yozyapmiz. Mana bu yerda endi vodorodni o'rniga nitro guruhni joylashtirib qo'yamiz mana. Demak, nitro birikma mana bu yerga NO2 qilsak, mana nitrobenzol deb ataladi. Birinchi bosqichidan har doim hosil bo'ladigan mahsulot. Agar toluolga qo'shadigan bo'lsangiz, toluolda. Aynan mana bu yerdagi metil guruhi bor-ku, radikal. Ana shu metil guruhi ham nitrolanishi mumkin, aromatik yadro ham nitrolanishi mumkin. Sizga savollar berayotgan vaqtda aytadiki, toluolni deydi, toluol nitrolanyapti deydigan bo'lsa, albatta toluolni qaysi qismi nitrolanayotganligi haqida gap aytish kerak bo'ladi. Masalan, yoki faqat yadroga biriktirish amalga oshirilayotgan bo'lsa, savolda aytib qo'yish kerakki, ya'ni mana bu radikal nitrolanishini hisobga olmasdan faqat aromatik yadro nitrolansin deyiladi. Chunki rostdan ham ko'p foizi yadroning nitrolanishi bilan amalga oshadi bu reaksiya. Demak, amalga oshiradigan bo'lsak, ana endi hosil bo'ladigan mahsulotimiz ana bunday bo'lib, bu qismda metil, mana bu qismda esa nitro guruh joylashayotganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, mana shu yerda kimyoviy xossalarni sizga tushuntirayotgan vaqtda bir narsani yaxshilab tushunib olishingiz kerak. Ertaga ham yana shu borada muammolar bu kelib chiqmasligi uchun qarang. Aytaylik, aromatik birikmalarda tarkibidagi o'rinbosarlarni ikkita kategoriyaga bo'lib o'rganishimiz mumkin bo'ladi. Ikkita kategoriya o'rinbosarlar. Qanaqa endi o'rinbosarlar? Agar aytdikki, birinchi tur o'rinbosarlari deydigan bo'lsak, ya'ni birinchi tur o'rinbosarlari odatda bir valentli moddalar, ya'ni zarrachalar, demak, birinchi tur o'rinbosarlari bo'ladi. Masalan, OH radikallar, istalgan radikalimiz shu holatda bo'laveradi, ya'ni to'yingan sigma bog'liq bo'ladigan bo'lsa,
Hop, ana endi bo'lishi mümkün. Amino birikmalar bo'lishi mümkün va hokazo hokazo. Tushunyapsiz? Deb o'ylayman, xudo xolasa. Endi mana bu enashik deganim amino birikma. Aytaylikki, mana shu yerda OH guruhi joylashgan. OH guruhi joylashadigan bo'lsa, elektron zichlik mana bu OH guruhi hisobiga qayerlarda ortadi desa, mana bu qism bilan mana bu qismda ortadi. Shuning uchun birinchi tur o'rin bosarlarini qaysi biri benzol molekulasini benzol yadrosiga egalik qilayotgan bo'lsa, mana bu yerda OH egalik qiladi mana bu benzol yadrosiga. Aynan uni o'rto bilan para holatlari o'ziga keyingi zamisetillarni o'rin bosarlarini qabul qiluvchi joy hisoblanadi. Shuning uchun o'ylanmasdan yozishingiz mumkin. Aynan mana bu fenol molekulasida mana fenol deymiz buni, mana OH turgan bo'lsa, siz bunga nitro guruh ta'sir etiradigan bo'lsangiz, albatta nitro guruhni boradigan joyi aniq. Yo o'rta holga keladi, yo par holga keladi, yoki uchala yerga ham keladi. Mana bu yer ham bo'lishi mumkin. O'rto meta para holatlarga kelishi mumkin bo'ladi. Hech qachon lekin meta holatga bormaydi. Beta holga kelyapti deb aytmaymiz hech qachon. Tushunarlimi? Demak, hosil bo'lishi mumkin bo'lgan moddani, demak, bittasini misol tariqasida yozib qo'yapmiz mana. Xo'p, birinchi tur o'rinbosarli OH joylashtirdik. Mana bu yerga endi NO2 aslida hosil bo'layotgan moddalarning ko'p protsenti para holatda joylashadi. Xo'p, ana endi agar ikkinchi tur o'rinbosarlari bo'lsa-chi? İkinci tur. Xo'p, ularda qanday bo'ladi? İkinci tur o'rinbosarlariga misol uchun karbonil aldigid funksiyasini beradigan karbonil holatini olsak ham bo'ladi mana. Mana bu ikkinchi tur o'rinbosarlar qatoriga kiryapti. Xo'p, yana qaysilarni olsak bo'ladi? Azot turoksidini olsak bo'ladi. Misol uchun uni ham yozsak bo'ladi. Nima bunday qilib turib, azot turoksidi holatini, ya'ni nitro guruh holatini, degani kechirasizlar, nitro guruh holatini ham qabul qilsak bo'laveradi. Agar bunga biz misol uchun xlor ta'sir etiradigan bo'lsak, mana bu yerga galogenlarni ham kiritib qo'yaylik. Galogenlar mana. Xo'p, ana endi xlor biriktiradigan bo'lsak, bu yerda qanaqangi jarayon bo'ladi? Bu ikkinchi tur o'rinbosarlari. Mana bu benzol yadrosiga ikkinchi tur o'rinbosari, ya'ni qarang, e'tibor bering, pi bog'i borligiga hushyor bo'lib e'tibor berib qarab turing. Aynan mana shu yerda benzol yadrosini mana bu yerda NO2 turgan bo'lsa, mana bu meta holatlarida aktivlik kuzatilayotgan bo'ladi. Shuning uchun kelayotgan xlor mana shu yerga keladi. Savol berilganda o'zi odatda bizga bitta benzol molekulasini deb hosilasini beradi. Hosilasini berib turib, mana men sizga hozir misol uchun tushuntirib beraman. Xo'p, mana bu yerda NO2 turibdi. Mana bu yerda xlor turibdi deydi. Mana shu moddani beradi-da, savol deydi. Bu birinchi xlorlanib turib, keyin nitrolanganmi deb savol qo'yiladi yoki birinchi nitrolanib turib, keyin xlorlanganmi degan savol qo'yilgan. Endi mana shu yerda siz o'ylaysizda, albatta birinchi xlorlangan, chunki xlor birinchi tur o'rinbosari bo'lganligi uchun o'ziga nisbatan o'rto bilan para holatlariga nitro guruhlarni joylashtiradi. Nitrolanayotgan vaqtda. Demak, o'ziga nisbatan o'rta holat mana bu yermi? Bo'lmasam ular bir-biriga nisbatan bunaqa bitta uglerod oralig'i nima qilib joylashmaydi, ya'ni yonma-yon joylashmaydi hech qachon. Agar birinchi nitro guruh egalik qilayotgan bo'lganda yadroga, benzol yadrosiga. Tushunarlimi? Xlor bo'lganligi uchun o'ziga nisbatan o'rto mana bu yer esa para. Shu holatlarni aktivlashtirgan. Agar birinchi nitrolanib bo'lganida edi, xlorni mana bu yerga emas, xlorni mana bu yerga jo'natgan bo'lardi, o'ziga nisbatan par holatlarga keltirardi NO2 guruh. Shuning uchun birinchi tur bilan ikkinchi tur o'rinbosarlarini mana shuni ko'rinishda aytsak bo'ladi. O'zi aslida endi oliy kimyo bo'yicha galogenlar uchinchi tur o'rinbosarlari hisoblanadi ularda, chunki elektron zichlik o'ta ham yuqori bo'lganligi uchun molekulaning butun elektron zichligini o'ziga tortishi va yana elektron zichlikni yadroga qaytarishi mumkin bo'ladi. Ikkita funksiyali bifunksional
qismlar hisoblanadi. Aynan galogenlar. Lekin biz endi abituriyent darajasi bo'yicha siz o'qishga topshirganingizda aynan galogenlarni birinchi tur o'rinbosarlari qatorida reaksiyalarni amalga oshirishingiz kerak bo'ladi. Ana endi oksidlanish reaksiyalarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, oksidlanish reaksiyalari aynan mana fenol benzol dedik, oksidlanmaydi, sababi juda ham mustahkam yadroga ega bo'ladi dedik. Lekin oksidlash nilosi bor kimyoda aynan vanadiy 5 oksidi ishtirokida, ya'ni vanadiy 5 oksidi ishtirokida katalizator ishtirokida oksidlaydigan bo'lsak, bu yerda oksidlanish jarayoni aynan qanday tarzda amalga oshadi? Xo'p. Demak, mana bu qism oksidlanish kuzatiladi. Natijada hosil bo'layotgan mahsulotimizda ftal angidrid yoki mana qarang, uglerod, mana bu yerda ham uglerod, mana bu yerda qo'shqoq to'yinmagan. Xo'p. Endi adabiyotlarda ikki xil holat ham berilyapti. Demak, oksidlanish darajasiga qarab bog'liq bo'ladi bitta. Ftal angidrid ham hosil bo'lyapti yoki ftal kislotasi hosil bo'lsa ham bo'laveradi. Ya'ni ftal kislotasi bo'ladigan bo'lsa, makka OH, makka ham OH qo'shimchasini qo'shib qo'yamiz. Agar ftal angidrid bo'ladigan bo'lsa, ikkalasining o'rtasiga demak, bitta kislorod qo'shib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana bu ftal angidrid deyiladi. Ftal angidrid va bu yerda karbonat angidrid chiqayotganligini ko'rish mumkin ikkita. Tushunarlimi? Mana shunday holatda demak oksidlanish reaksiyasini amalga oshiradi. Lekin benzoldan yuqori bo'lgan aromatik birikmalar oksidlanadigan bo'lsa, masalan kim oksidlansa, masalan toluolni oksidlaymiz. Toluol oksidlaydigan bo'lsak qanday mahsulotlar hosil bo'ladi? U toluol bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi? Agar mana shu yerda mana n-ta uglerodli radikal bo'ladigan bo'lsa, n-ta uglerodli radikal bo'lgan bo'lsa, oksidlanish natijasida hosil bo'layotgan mahsulotni qarang. Albatta nechta uglerod bo'lishidan qat'iy nazar shu yer karboksil guruhga aylanadi va undan keyingilar, ya'ni n-ta uglerod bo'lgan bo'lsa n-1-ta karbonat angidrid chiqib beradi mana bu yerda. Tushunarlimi? Oksidlanish xuddi mana shunaqa mexanizmda boradi. Agar radikallar soni mana bu yerlarda yana bo'ladigan bo'lsa, bularning har biri karboksil guruhga aylanadi, ya'ni kislota kislotaga aylanadi, aromatik kislotalarni hosil qiladi mana shu jarayonda. Oksidlanish reaksiyalaridan yana biri bu keyingi gamolog qator vakili, ya'ni kim bu? Buni kumol deymiz. Ya'ni kumol bu izopropil benzol. Mana bu yerda mana shuni ko'rish turadi. Izopropil benzol. Agar izopropil benzol oksidlanadigan bo'lsa, bu ham endi gamolog baribir. Buni ham oksidlanishini ko'ryapti shuning uchun. Xo'p, hosil bo'ladigan mahsulotimiz fenol hosil bo'ladi mana bu yerda. Demak, fenol OH plus mana bu yuqoridagi 3 ta radikaldan netsa aseton hosil bo'layotgan bo'ladi. Mana bu ham sizga bir oksidlanish reaksiyasidan misol. I juda ham mashhur misollardan bittasi. Demak, aromatik uglevodorodlar bo'yicha bilishimiz kerak bo'lgan eng muhim ma'lumotlari bilan tanishib chiqdik. Ana endi uni qaysi birikmalaridan qishloq xo'jaligida, sanoatda, laboratoriyada va qanday yo'llar bilan olinmasi haqida qo'llanilishi, ishlatilishi to'g'risidagi ma'lumotlarni ham o'zingiz kitobdan o'qiysiz, testlarini ishlaysiz. Keyingi darsda demak sizlar bilan aromatik uglevodorodlar testlarining tahlili bilan davom ettiramiz darsni.